Assalomu alaykum, bizni kuzatib boradigan aziz o'quvchilarimiz va obunachilarimiz, sizlarni yana ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun sizlar bilan qiyinroq mavzu haqida gaplashamiz. Bu mavzuni juda ko'pchilik so'ragani uchun aynan mana shunday qiyin mavzuni bugun tanladik. Ya'ni bu mavzu qanday? Которое союзное слово sini разбирать qilishni o'rganamiz. Ya'ni qanday qilib o'zgaradi va qaysi holatlarda qanday ishlatilishi kerak. Bu mavzuni tushirishda men juda ham yaxshi ko'rgan kitobim, odatda mana shu kitobdan foydalanaman. Juda ham yaxshi kitob, sizga ham tavsiya qilaman. Polnosiya hamma narsa juda ham tushunarli qilib berilgan. Demak, tayyor bo'lsangiz, bugun siz bilan mana shu mavzuni razbirat qilamiz. Demak, hali aytib o'tganimizdek, siz bilan bugun qatoriy fe'lini qanday qo'llanishni ko'rib chiqamiz va qaysi holatlarda qanday o'zgarishni. Hozir doskamizda bir nechta misollar ko'rsatiladi va mana shu misollar asosida biz so'zlarni qanday qilib o'zgarishini ko'rib chiqamiz. Birinchi misolimiz: Это мой друг, с которым я учился в школе. Вот bu yerda e'tibor bergan bo'lsangiz, который so'zi o'rtada kelyapti va u boshqacha qo'llanilyapti. С которым. Машина, которую я купил, всем понравилась. Bu yerda который so'zimiz yana boshqacha o'zgaryapti, ya'ni которую bo'lib o'zgaryapti va bu qanday sodir bo'lyapti, nima uchun? Ana endi mana shular haqida siz bilan gaplashamiz va ajoyib ko'rib chiqamiz. Avvalambor siz bilan aniq nima ma'noda ishlatiladi mana shu so'z, mana shu haqida gaplashamiz. Ya'ni который so'zimiz asosan o'zbek tilida aniq bir tarjimasi yo'q. Bu juda ham qiyin konstruksiya, buni tuzish faqatgina gapni ma'nosiga qarab o'zgaradi. Ya'ni ba'zi bir holatlarda ishlatilishi mumkin bu so'z qanday degan tarjimada ma'noda, ba'zi bir holatlarda esa nima yoki ba'zi bir holatlarda kim ma'nosini bildirishi mumkin. Ba'zi bir holatlarda hattoki dir qo'shimchasini ham berishi mumkin. Demakki, buni aynan bir o'zbek tilida tarjimasi yo'q, faqatgina gapni ma'nosiga qarab siz bilib olsangiz bo'ladi. Va который so'zi rus tilida изменяется по родам, по числам и склоняется по падежам, ya'ni rodlarda, sonlarda va padejlarda o'zgaradi. Bu nima degani? Hozir siz bilan ko'rib chiqamiz. Hozir doskada bitta-bitta yoziladi va men sizga tushuntirib o'taman. Demak, rodlarda o'zgarishi. Mushkul rodda который so'zi o'z holicha qoladi, ya'ni uy qo'shimchasi bilan. Женский родда esa которая, ya'ni so'z oxirida ая женский род qo'shimchasi qo'shiladi. Средний родimizda которое, ya'ni ое qo'shimchasi qo'shiladi. Va eng oxiri vot множественное число, ya'ni ko'plik shakl. Mana bu yerda sonlarda o'zgarishi, birlik son bor, ko'plik son bor. Mana bu biz hamma rodga bo'lib chiqqan holatlarimiz bu birlik sonda. Bitta-bitta narsalar haqida gapirganimizda mana shu rod qo'shimchalarini qo'yib gapiramiz. A eng oxirgisi esa bu sonlarda o'zgarishi, ya'ni bu yerda biz которые, ya'ni umumiy qilib lar qo'shimchasini qo'shib gapiramiz. Bu ko'plik sonda o'zgarishi. Demak, siz tushunib oldingiz qanday qilib rodlarda o'zgaradi. Va biz aytib o'tdik, padejlarda ham o'zgaradi. Bu qanday bo'ladi? Demak, mana bu yerga e'tibor qarating. Yana endi siz bilan padejlarda o'zgarishini ko'rib chiqamiz. Hozir siz bilan rodlarda o'zgarishini ko'rib chiqdik. Yana endi padejlar. Demak, imminentni padej birinchi padejimiz va bu yerda asosiy e'tibor qarating, ya'ni rodlar bilan bir xil qo'llaniladi. Chunki bu yerda hech qanday o'zgarish yo'q. Mushkul rodda uy, женский родда ая, средний родда ое va множественное числода ые. Bu yerda harakat qildim, ya'ni padejlarni barchasini birlik holatida va ko'plik holatida ko'rsatib berishga diqqatingizni, e'tiboringizni qarating. Aynan mana shu narsaga. Дальше идем. Родительный падеж ов кошемчас мужской род такой ой кошемчас женский род та. Буярда хам ов кошемчас. Буну была сис мен куб бора так ролла яма что средний род была мужской род хардом бархал кулан лада. Демак средний род та хам ов кошемчас кошеб я пролада а множественное число десе их. Дальше идем. Кей не падежимас. Так как будете дать не падеж. Ма буярда когда узгерят-то. Мужской род то ому кошемчас кошелят, которому, да, вот. Женский род то есть ой кошемчас кошелят, который. А средний род то хам мужской род блям бархальда, которому ому кошемчас мы кошамас, в куплик холатта им, яни которым. Дальше идем. Вините не падеш, вините не падеш, сальгине на кринрок падеш, чунки уерда одушевленная, ва не одушевленная форма бор. Одушевленный бульянда, яни инсоллар хакада гаприанамызда, мужской род то ovo qo'shimchasini qo'shib gapiramiz. Женский родда ую. E'tiboringizni qaratishingizni so'rardim mana shu joyda. Qarang, женский родда hamma падежларда почти bir xil qo'shimcha qo'shilyapti. Faqatgina винительный падежда ую qo'shimchasi qo'shib o'zgartirilyapti. Demak, bu nimadan dalolat? Sizga ancha yengillik bo'ladi. Ya'ni hamma почти hammasi bir xilda qo'llaniladi. Так, дальше идём. Demak, женский родда ую qo'llaniladi, одушевлённый va неодушевлённый formasida bir xil qo'shimcha qo'shiladi. Дальше идём. А средний род та, бу средний род har doim ishlatiladi неодушевленный формада, mana shuning uchun har doim ое qo'shimchasi qo'shib gapiriladi.
Дальше множественное число, да, если их, я не котор. Кинги поддерживаемость, вы знаете, творите не поддерживаемость. Творите не поддерживаемость. Мужской род то им кушим час кушилада, а женский род то ой кушим часа. А средний род то хам им кушим час кушилада, в окуплике им кушим часа кушим гепарлада. И сонде поддерживаемость, бу предложный падеж, в падежлары чигидай, им осон поддерживаемость, бу это канде узгерчлар бола, демек корчфанс. Мужской род то ом окончаниеса, женский род то ой, а средний род то хам ом окончаниеса, в окуплике холата их окончаниеса корчхолата. Mana shu joyda yana e'tiboringizni qarating, ko'plik holatidagi asosiy joylarda niq qo'yilyapti va bu nimadan dalolat? Sizga ancha oson bo'ladi gapirishingiz, islab qolishingiz ham ancha oson bo'ladi. Demak, padejlar bu o'zgarishi mana shulardan iborat. Mana shu narsalarni alohida yozib oling va yodlab oling, o'zingizga juda ham kerak bo'ladi. Agar mana shu qo'shimchalarni to'g'ri qo'llashni o'rgansangiz, sizda hech qanday muammo bo'lmaydi katori so'zini qo'llashda. Ana endi alohida e'tiboringizni qarating, mana shu joyda savol paydo bo'ladi. Katorini qanday qilib qo'llaymiz va qayerda qo'llaymiz? Qanday bilamiz qaysi qo'shimchani qo'shish kerakligini-da? Vot mana shu joyda men sizga tushuntirib o'tmoqchiman. Demak, katori so'zi o'zidan oldin keladigan so'zni rodiga bo'ysunadi, ya'ni o'zidan oldin kelayotgan so'zni rodiga qaraydi. Padesh borasida esa o'zidan keyingi keladigan so'zni padeshini oladi. Ya'ni qanday bo'ladi? Hozir misol bilan ko'rib chiqamiz buni. Это начальник, которого мы уважаем. Смотрите, вот. Которого сузы бойерда, ово, кошем час, вна ол неапта. В мужской род так улна неапта, да? Кандай калаб буна, біз біл болдик, ва кандай калаб буна колладик. Начальник сузы, яни, который на олдинг суз гейт бор каратамс. Начальник сузы, мужской род та. В мы уважаем, деген суз, кого мы уважаем, кем не біз хурмат калабыз, бу уже вините не падеш. Куряпсан, уздан кинги келеткен сузны, padejga bo'ysunyapti, o'zidan oldingi keladigan so'zni rodiga bo'ysunyapti. Va o'rtada, ya'ni katoro ovo qo'shimchasini dinitini padejdan oldik. Начальник мужской родда bo'lgani uchun u yuni emas, balki ovo, ya'ni мужской родini qo'ydik. Дальше, ikkinchi misolimiz. Это наша дочь, которую мы обожаем. Вот смотрите, bu yerda. Это наша дочь. Дочь bu qiz, ya'ni farzand, qiz farzand, женский родda. Ва, бұйырда «которую» қошымчасы өзгәріпті. «Мы обожаем», «кого мы обожаем». Бұйырда қам құд душа қолат, вините не падежіні, женский род қолаты қолланылепті. Ва, біз бұйырда бірінші сөзден род олген қолда, вандан кейінгі келедіген сөзден падеж олген қолда, «который» сөзіні «которую» деп өзгәрдірдік. Ойлайман ке сіз түшіндейіз, яна қазір мысоллардың көріп чықамыз. Анайды сіз білан асосан, который фейліні кәтті гәпларда қолләгенде қандай қылып қолләшіміз керек. Ва нымаге етбар қаратшіміз керек, осон рау болуш үші, манаш қақты гәпләшіміз. Агар да сіз қиын структурада гәплар тұзмақшы болсаңыз, ва который конструкциясын қолләшті қиналы өткен болсаңыз, онда сізге жүдейен бір осон юлін өргетаман, гәпларыны, яни сөзлерді қысымларға бөліп олайын. Va mana shu qismlarga qarab gap tuzing. Ya'ni bunda bizga juda ham katta yordam beradi tinish belgilari, ya'ni zapitaya, там это как мы вергульда deb aytamiz. Вот mana shu vergulchamiz bizga juda ham katta yordam beradi. Qanday qilib? Demak, который so'zidan oldingi gapni alohida ajratib olamiz va vergul bilan. Вот смотрите. Машина, которую я купил, всем понравилась. Вот mana shu bitta katta gap va mana shuni to'g'ri tuzishimiz uchun uch qismga bo'lib olamiz-da gapni. Машина nima haqida gap ketyapti? Mana shu so'zdan keyin vergul qo'yib olamiz. Обязательно который'dan oldin va undan keyin vergul qo'yib ajratib olishingiz kerak bo'ladi. Вот машина отдельный gap bo'ldi bu, ya'ni отдельный so'z bo'ldi-da. Которую я купил. Mana bu alohida qism bo'ldi. Которую я купил. Всё, mana shu so'zdan keyin vergul qo'yib olamiz. Всем понравилось. Хамаге ёқта. Вот смотрите, bu yerda фишка в чём? Biz kichkina-kichkina gaplarni tuzishga unchalik qiynalmaymiz-da, bizga osonroq kalta-kalta gaplarni gapirish. No, biz qiynalamiz bitta kattakon gap tuzishga. Shuning uchun siz alohida-alohida qismlarga bo'lib oling va bundan bog'lovchilarni qo'llamagan holda просто запятая, ya'ni vergul yordamida gaplarni bog'lab oling. Bu juda ham katta yordam beradi va siz vot katorini qo'llagan holda bemalol katta gaplarni qo'yib gapirishingiz mumkin bo'ladi. Demak, qisqa qilib aytadigan bo'lsak, который so'zini qo'llashda eng kerakli bo'ladigan narsalarimizmi? Bu rodni bilishimiz, chisloni va padejlarda qo'llanishini bilishimiz kerak. Va katta gaplarni tuzish uchun biz qismlarga bo'lib olishimiz kerak. Kichkina-kichkina so'zlar, ya'ni kichkina-kichkina gaplarga qismlarga bo'lib olishimiz kerak. Bunda bizga yordam beradi, bo'yna ta'kidlab o'tganimdek, vergul, ya'ni zapitayada, который'da oldin va undan keyin zapitaya qo'yib gaplarni bo'lib olamiz. Так, demak, yana bir takrorlab o'taman. Biz rodiga, padejga e'tibor qaratishimiz kerak.
Qatori so'zi o'zidan oldingi keladigan so'zni rodiga bo'ysunadi va o'zidan keyingi keladigan so'zni pozirjiga bo'ysunadi. Agarda siz to'g'ri qo'llamoqchi bo'lsangiz, albatta gapga savol berib ko'ring. Birinchi, qatoridan keladigan so'zimiz qaysi rodda turibdi? Mashina, vot женский rodda, начальник, мужской rodda. Aha, buni biz aniqlab oldik. Undan keyin esa biz qatoridan keyin keladigan so'zga savol berib ko'ramiz. Которого мы уважаем dedik-da, кого мы уважаем? Вот savol berib ko'ramiz. Boshliqni, vot bu yerda ni qo'shimchasi va это винительный падеж kelyapti. Va biz винительный падеж мужской родны qo'llaymiz. Которого. Или вот машина, которую я купил, деген сөз, да? Что купил? Нимани сотып олдик. Бу тоже винительный падеж. Ва бу неодушевленный женский род келип. Чунки машина бу женский роды турупты. Мана шундай келип чыккан холда биз которую деген кошумчаны кошуп гапирдик. Ойлаймынки сизге бүгүнкү дарсыбыз түшүнүрлүк болду. Агарда кандайдыр саволларыңыз ва түшүнбөгөн жоюңуз болсо, бемалол комментарийде жазып калдырышыңыз мүмкүн. Албатта саволларга жооп беребиз. Демек, şu bilan bugünkü dersimizni yakunlaymiz. Keyingi derslerde siz bilan ko'rishib qolguncha, xayr.